Homiladorlarimiz homiladorlik bandajini to'g'ri taqishni bilishlari shart. Homila 25 haftadan boshlab 20 haftadan keyin, asosan 25 haftadan keyin homiladorlik bandajda taqishlari shart. Bandajni bunday qo'yib olasiz, yuqori tarafi tepaga bo'ladi. Joyizga qo'yib olasizda, keyin sekin yotamiz, oyisi. Voy, yotdi qarim bandajni. Ha, siz nima taqardingiz? Turib taqilmaydi, o'tirib ham taqilmaydi, yotib taqiladi. Iloji boricha anaqa ustki kiyimlarsiz, faqat ichki kiyimni ustidan taqqanimiz yaxshi bandajni. Qo'yni ko'taramiz. Qarang. Bandaj taqish uchun bel sohasiga tekis to'g'ri keltirib olishimiz shart. Bel sohasiga ozgina ko'taramiz. Bo'ldi. Keyin bandajni birinchi qavati bor. Bitta qo'yamiz, ikkinchisini qo'yamiz. Shunday qo'yish kerak, onani siqmasligi kerak. Siqdimi, siqmadimi? Bemalol erkin tushish kerak mana. 1 2. Ikkinchisini ustidan qo'yamiz. Bunda ham so'rab qo'yamiz. Mana qarang, oyisi. Sizni siqmadimi? Sekin turib oldik. Endi sekin o'rningizdan turib yurib ko'ramiz. Oyisi, qanaqa ощущение yurib? Ancha yengil, o'zimni taqqanimdan farqi bor, yumshoq ushlab turadi. Bandajni o'tirganimizda, uxlaganimizda, ovqat yetganimizda yechib qo'yamiz. Yuradigan ish qilganmiz, ertalab sayr qilmoqchisiz, bir joyga borib kelmoqchisiz, yuradigan harakatda yoki uyda idish yuvmoqchisiz, changlarni artmoqchisiz, tika turib gorizontal bo'ladigan harakatlarda bandaj taqib yursak, bizga yordam beradi.